E'tiboringizni mana bu videoga qaratmoqchiman. Vengriyalik uchuvchi havoda antiqa territoriyalar bo'yicha harakatlanib, parvoz qilib o'z samolyotida bu orqali shifokorlarga, ya'ni koronavirus bilan kurashayotgan dunyo shifokorlarga o'z minnatdorligini izhor etganini ko'rishimiz mumkin. Maxsus meditsinani belgisi va like aks etgan aynan uning harakatlaridan so'ng, ya'ni parvoz qilganidan keyin. Buni albatta Flight Radar ilovasi orqali bemalol hamma ko'rishi mumkin bo'ladi. Uy hayvonlari bilan, ya'ni uyda hayvonlarni boqadigan insonlar ancha siqilib qolishgan, sababi ko'pchilik hayvonlarni ko'chada, mahallalarda bo'ladi, aylantirishga odatlanib qolishgan va Kiprda bu narsani antiqa bir yechimini topdi bir inson. Ya'ni u Instagramga, ijtimoiy tarmoqlarga, umuman olganda hamma ijtimoiy tarmoqlarga maxsus videoni joylagan. U uydan chiqmasdan turib, maxsus shu boshqaruv pulti yordamida dronini uchirgan va dronga itni boylab qo'ygan. Ko'chaga chiqmasdan turib ham karantin vaqtida aylantirishning imkoni bor ekan. Lekin bu usul ancha oldin qo'llab ko'rilgan ekan, ya'ni dron yordamida itni sayr qildirishga oldin ham harakat qilib ko'rishgan, lekin bu biroz muvaffaqiyatsiz chiqqan ekan. Hazilomiz bo'lsa-da video joylangan, hozir uni ko'rishimiz mumkin. Hey, looking good, biscuit. Hey, biscuit. Crap. No. Oh. Oh my lord. Biscuit. Oh, biscuit. Menda hozircha shu yangiliklar Sarvar. Teletomoshabinlar bizni uydan turib kuzatishsa, albatta biz ham uydan turib eng so'nggi yangiliklarni ularga taqdim etishda davom etamiz. O'zingizni ehtiyot qiling va salomat bo'ling. Rahmat.